Assalomu alaykum azizlar, mana bugun biza Ideas korxonasiga yetib kelgan biza. Albatta Ideas korxonasi o'zini har xil mahsulotlari bilan ajralib turadi. Bugun biza qish kunida maza qilib oila davrasida o'tirishda ekonom pechkalarning reklamasiga kelgan biza. Manzilni tushuntirib o'tib ketaman. Manzilimiz Shahrisabz shahar, Oqtosh metan zapravkasi yonida. Unda boshlaylik. Aka, bu pechkamizni hoji onamga olib berib, nevaralar davrasida maza qilib o'tirishga nima yetsin issiqqina. Bu pechkamiz 12 soat mobaynida 6-7 kilogacha ko'mir sarflaydi. Bu ekonom pechkamiz bo'ladi. Har xil razmerdagilari bor. Narxlar egalari bilan shu tortishib, solishib, sizlar uchun arzon bo'lsin deb qilib qo'ydim. 1 million 100 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Albatta agar magazinga sotishga bo'lsa, ko'proq olaman degan bo'lsangiz, egalari bilan kelishib olib ketaverasizlar. Eng muhimi, dastavkalari ham bor. Albatta dastavkasi kelishilgan narxlarda bo'ladi. Ideas 999 YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ying, bizni kuzatishda davom eting. Sog', salomat bo'ling.